Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma mahallasidamiz. Bugungi syomkamizda mana qo'ylar haqida bo'ladi. 2 kun oldingi kelgan qo'ylardan 5 ta ena bola va 5 ta bo'g'oz qo'ylar qoldi. Ishqibozlari bo'lsa mana sotiladi. Shularni sizlarga syomka qilib narxlari bilan yoritib beramiz. Videolarimizda xato kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq sha tugmasini bosib qo'yasizlar, shunda bizni videolar sizga har doim birinchi bo'lib yetib boradi. 5 ta bo'g'oz, 5 ta ena bola va to'xli nechta bor? 8 ta to'xli qo'zi bor. Shularni syomka qilib beramiz. Bu yerda hozir mana 5 tani addelni chiqardik, keyin 5 ta bo'g'oz chiqaramiz. Bitta bolalari, o kattasi necha oylik bo'lgan dediz? 1 oylikdan o'tgan ha? 35 kunlik. 35 kun, 1 oylikdan o'tgan katta qo'chqorcha, qolganlari mana 3 kun, 4 kun, 1 haftalik. 1 haftalik bo'lgan yo'q, 4 kun, 5 kunlik qo'zilar. Bular nechinchi tug'ish? 3-chi, 4-chi tug'ish. 3-chi va 4-chi tug'ish qo'ylar ekan. Narxlari qanchadan bularda? 3,5 milliondan. 3,5 milliondan kami bor ekan mana. 3 million 500 ming so'mdan kami bor. Mana. Qaysir qocha? Bitta solig'i bor, ikkita. Ikkita solig'i bor. Uchtasi qo'chqor. O'g'ini dummas kattani ya? O'rtada turgan. Bolasi solig'i o'rtada ketyapti. Xullas, ikkitasiniki solig'cha, uchtasiniki qo'chqorcha ekan bolalari. 3,5 million so'mdan 3 million 500 ming so'mdan kami bor. Agar optim 5 tasini bitta olaman deganlarga vobshe arzon qilib beraman deyshapti. Telefon qilaverasizlar. O'sha kechaga kelgan partiyadan 5 ta sovliq, bo'g'oz va 5 ta mana ena bolalar va 8 ta to'xli qoldi. Telefon. Tashqari mana bolalar bolachalar juda ham tetik. Endi bu qo'ylarimiz endi 3-chi, 4-chi tug'ish ekan, bola olmaydi deganlarga bolalarni qo'chqor ekan katta vaqtda yemlab yuborsangiz ham bo'laveradi, sovliqlar tez yetiladi. 6 marta bola beraveradi. Yana, endi ko'pchilik ko'pchilikni miyasiga o'rnashib qolganda 3ta 4ta tuqqanda sen qarib qopti deydi. O'zi qo'y o'zi 7 ta 8 tagacha tug'iradi, faqat yemishini yetkazib beradi. 11 qoringacha bola beradi bizga. 11 tagacha tug'iradi-ne? Bu degani 6 yil tug'adi deganimi? Bemalol 6 yil bemalol tug'adi degani. Bular hozir 3 yil tuqqan qo'ylar. Bularni hammasini bitta olsa oxirgi tochka narxi qancha? 5 ilasini bir kishi oladigan bo'lsa, bo'lishini ayting. 3200 ming bo'lsa beraman. Dastaga qayerga qilib berasiz? Vodiy bo'ylab qolgani kelishilar. Vodiy bo'ylab qolgani kelishilar. Oxirgi narx o'sha. Oxirgi narx o'sha. Oxirgi narx o'sha ekan. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarni o'sha sarlohiga qo'yib qo'yamiz. Kelaverasizlar mana. Ha, 2 yillik. 2 yillik, 3 yillik, 4 yillik, o'n bittasi o'sha 35 kunlik. Katta o'qib qo'ygan. Hozir bo'g'ozlardan olib chiqamiz. Bo'g'ozlarni ham ko'rasizlar. Mana shu qo'chqor. Katta tug'ilgan mana shu. Yuzdimma sorishni boshlabdi qarang. Eng oxirida mana shu tug'ilgan. Jonivorlar, yugurishlar qayinlar. Bo'ldi, bo'g'ozlarni ko'rasizlar va oxirida to'xli sovliqlarni ko'rasizlar. To'xli qo'zicha sovliqlar bor. Bu hozirgi aytgan 5 dona bo'g'ozimiz. Bular nechinchisiga yoshi kattasi? Ikkinchi, eng kattasi 4-chi. İkinci en katta 4-chi qorin. Qaysiz 4-chi qoringa? Qashqa qo'y. 4-chisiga va 2-chisiga bo'g'oz qo'ylar ekan. Eng yoshi. Olarmi? Qachon tug'adi bular? Oldi kechkisi. Mana ikkalasi yaqin ekan. Mana qora bilan mana yaqin ekan. Yelini katta qo'ydi. O'sha deyapman-da. Bularni ham semiz dumbalari katta-katta qo'ylar. Tirik vazniga 65-70 kilolik qo'ylar. Yetimshiklarni tepa keladi deysizmi? Yoshi kattaroqdan go'shti pishgan. Bular qanchalar narxi? 32dan. 32dan narx aytyapsiz, ozginadan kami bor. 10tasi Toshkentga sotildi 3 million. 10tasi Toshkentga 3 million so'mdan ketibdi. Xullas 32dan narx qo'yishyapti. Ozginadan yo'li bor ekan. Mana shu 5 alasi qoldi. Bitta sarig'i bor ekan, to'rtalasi kashdan sevadi. Endi bular bahorga chiqsa o'zi tulab, junni olib borsangiz ham bo'ladi yoki o'ziga qo'yib bersangiz tulaydi, tulashi ham mumkin. Tulaydi bo'ynida. Ana shuni yerini tashlabdi o'sha.
Katta koylar. 70 kilosun 70 kilodan ziyat diye şey yaptı. Bunlar telefon kılıp gelişip olurlar. 32'den baka koyu şey yaptı. Kemi var. 5 elası kaldı. Şimdi azı 8'de tohlunu çıkaramız. Koylar sağlam. Yöteli, nümesi yok. Hemesi yiye bitişleri. Ama yok. Ala derecede. Görüp durursun onu. Oldu haydi onu. Tohluları çıkaramız. Mana toxlu soluqçular çıxdı. Bular hələ qoçqar görməyən, qoçqarlığa qoşulmayanlar. Bahardan qoşsa bularam bularga? Bularada. Hə? 3 aydan keyin tişarı özü qoçqarlığa gəlib qalan. 3 aydan keyin, hə? Köçət nəsə hələ ulay qoçqar qoşulmayır. 3 aydan keyin özü tişimiz şəkillər ekan, oşanda qoçqar qoşsa bularar ekan. Sonu 8 ta qalgan. 8 tamı? Bunaqa 8 ta son. 8 ta. Ular neçə kilo tiri vazını? Tiri vazdakı 55 kilodan 60 kilo keçir. 55 kilodan 60 kilo keçir. Toğlu soğuluklar, koçkar koşulmuyor. Ne kısır bunlar buna. Surxondaryoni soğuluklar. Kaçıdan bunlar biraz? İki yarımda bakıyordu yapız. Yolu var. İki yarımda bakıyordu yapız. 2 milyon 500 milyon sumdan bakıyordu yapıyordu. Kâmi var. 7 tas kora, 1 tas sarık. Berre soğulukçalar. Bular qanchadan qilib 8 tani bitta olsa bo'shatishga. Ishi hozir bo'lsa bitta ham. 300 dan bo'lsa berib olamiz aka. 23 dan bo'lsa vodiy bo'ylab dastavkasi bilan, ha? Dastavkasi bor. 2 million 300 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastavkasi bilan qilib berishar ekan. Hammasi semiz barra savluqlar mana. Hammasi bir qora. Yemiyap dalaga chiqib kelib yurgan qo'zlar, ha? Ozgina-ozgina yem yeb ham turgan qo'zlar ekan, to'qlilar mana. To'qlilardan so'raganlar bor edi. 8 dona olib kelishdi. Agar ko'proq kerak bo'lsa, telefon qilib zakaz berilsa, o'shanga qarab ko'proq olib kelishadi. Endi zakazingizga qarab, kimga qanaqa qo'yga bo'lsa, iltimos telefon qilinglar, zakaz bersangiz, o'sha zakazingizga qarab olib kelishadi. Bo'g'oz, yetuysiz bo'g'oz, ena bolasiz, ena bola, qo'chqorsiz, qo'chqor. Nechta bo'lsa shuncha olib kelishadi. Faqat telefon qilib konkretni aytsangiz, bo'ldi olib kelishadi. Surxondaryodan borib, xolisiz shu Surxondaryoga borib, o'sha yerdan olingan jarayondan sizga telefon qilib, mashinalar yoqdimi, olishingiz mumkin deb telefon qilishlari mumkin. Bu o'zlari ham Surxondaryodan, ukalarimiz Surxondaryodan borib, olib kelish shekilli, olib kelib sotishyapti. Endi ko'pchilik bizdan vodiydan Surxondaryoga boryotmaydi. Shuning uchun zakaz berib, telefon qilib bog'lanib, olib kelishingiz mumkin. Qo'ylar yaxshi qo'ylar mana ko'rib turibsiz. Telefon nomerlari Sallohada, bemalol telefon qilinaveradi. Mana shu 8 ta nima deydi, to'xli soliqchilar qoldi va 5 tona bo'g'oz va 5 tona ena bolalar qoldi. Egizchilardan so'raganlarga ham egizchilardan olib kelib berishadi. Tuqqanadan kerak desangiz, tuqqaniga. Mana shunaqa to'xlilarda mana shunaqa VSOY kategoriyada qo'chqor kerak bo'lsa, bunaqalardan olib kelib berishadi. O'sha hayit, qurbon bayramlarigacha bemalol boqib, pichoq qaraydigan qovarsa bo'ladi, xudo xolisa. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xatolari, kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa like, gumbillatib bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, keyingi syomkamizda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Rahmat.